Albatta, bu narsa kerak. Negaki, Toshkentga hozir juda ko'pdan ko'p turistlar, undan tashqari bizani o'zimizni viloyatlardan kelganlar va investorlar, xorijdan kelgan investorlar, ya'ni mana shu biznesni o'rganish maqsadida kelganlar juda ko'payib boryapti. Hozir o'sha mehmonxonalarda joyi o'zi yo'q. Ayniqsa mana bu 4 yulduzli, 5 yulduzli mana shularda joyi o'zi yo'q. Ko'pchiligi haligi qora kiyimdagi qizil biletdagilar Milliy gvardiya deyiladi. Hozir shu Milliy gvardiyani soni ko'paygan, juda haligi nimalardan o'tgan, haligi tajribali yosh yigitlardan iborat. Man o'zim ko'rdim, o'sha bir nechta bo'lib har xil joylarda, mana mehmonxonalarning atrofida, aeroportlar yoki vokzallar, katta bozorlarni ichida ko'p ko'rinib turadida. Ular yuribdi. Mana misol uchun agar qayerdadir kichkinagina tartib buzarli bo'lsa, darrov shuni yonini olishi harakatini qilishyapti. Bu oddiy odamlarga hech qanaqa bir qandaydir qiyinchilik olib keltirayotgani yo'q. Savdo shu bozorlar yaxshi ishlayapti, hammasi yaxshi, transport juda yaxshi qo'yilgan. Hozir kriminal degani yoki haligi ko'chaga chiqishdan qo'rqadigan deganni hali man eshitmadim. Negaki, Toshkentda hamma joyda yorug', unaqa qorong'i degan narsa yo'q Toshkent shahrini o'rtasida. Endi u Toshkentni chekkalarida bo'lishi mumkin qattadir.